ishdan bo'shatish nafaqasi nima va u qancha miqdorda to'lanishi kerak? Boshdan gapiring. Yangi mehnat kodeksiga ko'ra 2023-yil 30-chi ishdan bo'shatish nafaqasi nima va u qancha miqdorda to'lanishi kerak? Amaldagi mehnat kodeksi qoidalariga ko'ra, ishdan bo'shatish nafaqasi O'zbekiston Respublikasida o'rnatilgan o'rtacha oylik ish haqidan kam bo'lishi mumkin emas. Ammo joriy yil 30-aprelda kuchga kiradigan yangi mehnat kodeksida bu tartib boshqacha qilib belgilangan. Unga ko'ra, siz agar ishdan bo'shamoqchi bo'lsangiz, sizning ishdan bo'shatish nafaqangiz shu tashkilotdagi ish stajingizga bog'liq bo'ladi. Agar siz 3 yilgacha bo'lgan stajga ega bo'lsangiz, sizga o'rtacha oylik ish haqini 50% dan kam bo'lmagan miqdorda, 3 yildan 5 yilgacha bo'lsa 75% dan kam bo'lmagan miqdorda, 5 yildan 10 yilgacha bo'lsa 100% dan kam bo'lmagan miqdorda, 10 yildan 15 yilgacha bo'lsa 150% dan kam bo'lmagan miqdorda va 15 yildan ortiq shu tashkilotda ishlagan bo'lsangiz, sizga o'rtacha oylik ish haqining 200% dan kam bo'lmagan miqdorda ishdan bo'shatish nafaqasi to'lanadi.